Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlarim, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun yana bir navbatdagi high tech fasondagi darvozamizni mana o'z joyiga установка qilib bo'ldik. Mana juda chiroyli, juda chiroyli variantda o'rnadi, joyiga ham juda chiroyli holatda o'rnadi. Darvozamiz eniga 5,25, bo'yiga 3,15 razmerga o'rnadi. Общий summasi 19 800 000 so'mga olib kelib установка qilib bo'ldik. 1 kvadrat metrini 1 250 000 so'mdan olib kelib установка qildik. Darvozamiz mana juda chiroyli holatda, ko'rishlaring mumkin, juda chiroyli holatda o'rnadi. Darvozamiz materiallari bilan tanishtirib o'tsak, стойка lari швеллер bo'ldi. Darvozamiz 10 ga 5 швеллер, taglari швеллер, ichidagi profillari 6 ga 4, qirg'og'idagi bozi 8 ga 4, 1,7 стена bo'ldi. Ichidagi profillari 6 ga 4, 1,7 стена da bo'ldi, ko'rishlaring mumkin. Listlar ikkilik listda bo'ldi. Mana наличка lari ham o'ziga yarashgan, juda chiroyli holatda o'rnadi, ko'rishlaring mumkin. Bu darvozamiz 1 kvadrat metri 1 250 000 so'mdan olib kelib установка qildik. Farg'ona viloyati, Oltiariq tumaniga olib kelib установка qilindi. O'rtalariga qora нежвинка lar qo'yildi. Замок lar har doim o'rnatiladigan super замок. Orqa holatlari, mana orqa holatlarini ham ko'rishlaring mumkin. Orqalari ham mana плотный bo'lib, mana tekis, juda chiroyli holatda o'rnadi bu darvozamiz. Kiraver. Hurmatli aka ukalar, kanalimizga yangi bo'lsalaring, obuna bo'lishni unutmanglar. Obuna bo'lib qo'ysalaring, keyingi qo'ygan videolarimizni bemalol ko'rishlaring mumkin. Unda kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, darvoza, навес, козырёк lar kerak bo'lsa, bemalol ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Xudo xohlasa, kanalimizni doim kuzatib boringlar. Keyingi videolarimizda ham краска sepish, o'rnatish jarayonlarini qo'yib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.